ey güzel kız. Bilsem juda boy ekansiz. Qo'lim yetmas samodagi oy ekansiz. Xafa bo'lmang. Minilmagan toy ekansiz. Kambag'alni sevmaysizmi? Boyning qizi. Aytsam mening zar urilgan to'nim yo'qdir. Beray desam qimmatbaho gulim yo'qdir. Tilla uzuk olishga ham pulim yo'qdir. Kambag'alni sevmaysizmi? Boyning qizi. Sevsangiz deb sovchi qo'yay yorim bo'ling. Yo'qligimni oshiqlardek sorim bo'ling. Bir umrga sevimli dildorim bo'ling. Kambag'alni sevmaysizmi? Boyning qizi. Gunohmi shu? Gunohmi shu sizni sevsam nima bo'pti? To'lin oydek yuzni sevsam nima bo'pti? Eng chiroyli qizni sevsam nima bo'pti? Kambag'alni sevmaysizmi? Boyning qizi. Otang mengan kaftivaga qilma havas. Chin muhabbat dunyosidan olgin nafas. Baxtli qilish o'tkirbekni qo'lida emas. Kambag'alni sevmaysizmi boyning qizi? Ey samanovga qamchi urib borib kelay. Kaftivani baloni yorib kelay. Seni samanov kelamda olib kelay. Kambag'alni sevmaysizmi boyning qizi? Bu dunyoda o'tkinchidir boylik amal. Peshonangga yozilgani taqdir azal. Kaptivangdan mening saman otim afzal. Kambag'alni sevmaysizmi boyning qizi? Yaratganning qudratiga qoyil bo'ldim. Men bir faqir boy qizga moyil bo'ldim. Sen haqingda she'rlar yozdim. Qarab bugun shoir bo'ldim. Sen shoirni sevmaysanmi? Boyning qizi. Qora bulut qoplar bir kun oy yuzini. Ushqur qulun bildirmaydi toy izini. Samanovga alishmasman boy qizini. Kambag'alni sevmaysizmi boyning qizi? Mana shunday umr boqiy muhabbat.